lenta aylanib turibdi. 1 2 3 desam lenta bakal popcorn ham yoqqa chiqib qoladi. Hammaga assalomu alaykum aziz kuzatuvchilar, qadrli obunachilar, sizlar uchun ajoyib fokus tayyorlab qo'ydim. Bu fokusimiz bakal va mana bu qizil lenta bilan birga bo'ladi. Lenta oddiy, bakal ham oddiy plastmassali, qopqog'i butun, quloqi butun. Diqqat bilan qarang, mana bu lentani mana bunday tutaman. Va mana shu bakal qopqog'idan lentani o'tkazaman. Bakal qopqog'ini lentani bir qismi o'tdi. Endi e'tibor bering. Mana bu uchini ikkinchi uchi bilan tekis qilib tutaman. Diqqat bilan qarang, lentani mana bunday qilib to'g'rilab, bu qo'limda ushlayman. 1 lenta aylanib turibdi. 1 2 3 desam, lenta bakal qopqog'idan yoqqa chiqib qoladi. Lenta obichniy, mana tortib ko'rsataman. Bakal ham obichniy. Oddiy. Hech qanaqa siri yo'q. Qanday qilib bu narsa bo'ldi degan savolga javob olishingiz mumkin. Videorolikni oxirigacha ko'ring. Fokus sirini sizlarga aytaman. Bu fokusning siri juda oson, juda ham oddiy. Bu yerda qo'l chaqqoniga asosiy vazifani bajaradi. Bu yerda bakal oddiy bakal, lenta ham oddiy lenta bo'ladi. Buni siri bo'lmaydi, hech qanaqa tayyorlangan bo'lmaydi. Bu yerda asosiy sir lentani mana bu ko'rsatkich va bosh barmoq bilan bunday qilib shuncha ozgina qismini bu yoqqa chiqarib olamiz. Qolgan qismi pastda bu yoqda turadi. Bakal qulog'idan lentani o'tkazamiz. Va qolgan barmoqlarni yoyamiz. Mana bunday qilib tutamiz. Orqadan mana bunday turadi. Bu yerda bir sir bor. Lentalar uchini teng qilayotgan paytda, tenglashtirgan paytda mana bu bosh barmoq yordamida bakal qulog'ini mahkam bosaman va bu qo'lim bilan lentani pastga tortaman. Chiqarib olaman mana bunday qilib. Mana bunday qilib chiqarib olaman. Bu oldidan ko'rgan odamga sezilmaydi. Va ikkinchi sir, ikkinchi fokusni siri lentani ajratib oldim. Ana endi mana bu qismini men bu yoqqa ozginasini chiqarib olishim kerak. Mana bunday qilib ozginasini va bu e'tibor bering, mana bu qismi addenli bo'lib chiqdi. Mana men buni mana bunday qilib barmog'im bilan tortib chiqarib oldim. Mana shu qismini bakalni tepadan tutamanda bu qo'lim bilan ushlayman mana bunday qilib. Aslida mana bunday turibdi bu, lekin bu oldidan ro'parada turgan odamga xuddi lenta qulog'ini butunlayni o'tib turganga o'xshaydi. Buni tortgan paytim mana tortgan paytim xuddi o'tib qolganga o'xshaydi, lekin aslida bu mana bunday turibdi. Mana tortganimda bunday qilib qo'yib yuboryapman. Bu narsa juda ham oddiy, lekin siz ko'p mashq qilsangiz oynaga qarab mendan ham zo'r ishonarli qilib bu fokusni bajarishingiz mumkin. Agar videorolik sizga yoqqan bo'lsa, fokus yoqqan bo'lsa, like bosib do'stlaringizga videorolikni ulashishni unutmang. Kommentariyaga qanaqa fokuslarga qiziqishingizni albatta yozib qoldiring. Kelasi safargi video siz xohlagan bo'lishi mumkin. Ko'rishguncha.